Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qora aka, avvalo Allohning kalomini oliy qilish borasidagi xizmatlaringizdan Alloh taoloning o'zi rozi bo'lsin. Mana nihoyat necha shirin zahmatlarning oxiri ko'rinay deb qoldi. Aytingchi, Qur'on musobaqasining respublika bosqichi hududlar va viloyatlar aro bosqichidan nimasi bilan farq qiladi? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه الله سبحانه وتعالى حمد صنع لرمز بولسن در حقيقة بو يلغة 2018 ميلادي سنة يرتمزد أزغاشة برشكوخة أتوب بالمقتة سبب بو يل يرتمزد tarixda misli ko'rilmagan keng ko'lamdagi Qur'on musobaqasi o'tkazilmoqda. Bu musobaqada yurtimiz rahbarlari, mutasaddilari, viloyatlarimiz hokimlari, rasmiy idora xodimlari juda ko'p, butun xalqimiz kamarbasta bo'lib, butun xalqimiz Qur'onga xodim bo'lish baxtiga musharraf bo'lib turibdi. Alhamdulillah bu juda ulug' baxt. Juda ulug' ne'mat. Ustozlarimizning duolari bor edi. Alloh xalqimizni o'zingni rozi qiladigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Ularga tavfiq va hidoyatni yor aylagin degan duolari bor edi. Mana o'sha duolar qabuliyat bo'lgan ekan inshaalloh. Mana bugun xalqimizga mana shunday bir yaxshi baxt, saodat muvaffaq bo'lib turibdi. Respublika musobaqasining avvalgi 2 bosqichi albatta o'ziga xos shart-sharoitda bo'lib o'tdi. Sababi keng hamma qiyosda, ya'ni respublikaning barcha mintaqalarida bo'lib o'tdi. Endi respublika bosqichi esa avvalgi bosqichlardan birinchidan saviya jihatidan farq qiladi. Negaki, respublika bosqichiga chiqqan ishtirokchilar 2 marta saralashdan o'tgan qori va qoriyalar hisoblanadi. Ular demak saralanib, tanlanib kelgan kishilar. Birinchi bosqichda masalan oddiy ishtirokchilar, Qur'ondan ozginagina o'rgangan kishilar ham ishtirok etishdi va ikkinchi bosqichga ularning ichidan eng yaxshi qori va qoriyalar yo'llanma oldi. Endi o'sha ikkinchi bosqichdagi qori qoriyalar avvalgi bosqichning demak eng sara kishilari bo'lsa, endi ikkinchi bosqichda ham ularning oralaridan eng yaxshilari saralanib respublika bosqichiga demak chiqarilmoqda. Shu e'tibordan respublika bosqichidagi musobaqa inshaalloh biz shunday umid qilyapmiz. Avvalgi bosqichlardan qiroatlarning saviyasi jihatidan albatta yuqori bo'ladi. Musobaqaning shartlariga kelsak, musobaqaning shartlari hifz yo'nalishida o'zgarishsiz qoladi. Ya'ni hifz yo'nalishida 3 savol beriladi. 3-10 poradan faqat ayol qizlarimizga oldingidek Qur'onning sahifasiga muvofiq savol berishni biz ma'qul ko'ryapmiz. Sababi ayol qizlarda hifzni mustahkam ushlab turish uchun imkoniyat ancha torroq bo'ladi. O'sha tor imkoniyatda ham eplab Qur'onni yodda tutib turish haqiqatan jasorat. Shuning uchun ularning mana shu holatlari, imkoniyatlari, farzand tarbiyasi bilan mashg'ul, uy ishlari bilan mashg'ul bo'ladilar, qaynona qaynatani xizmatiga kamarbasta bo'ladilar. Mana shu e'tibordan ularga beriladigan savollarni sahifa-sahifa qilib tuzilmoqda. Lekin erkaklarimizga hifz yo'nalishida erkaklarimizga sahifaning o'rtaroqlaridan ham savol tushib qolish ehtimoli bor. Bu endi saralangan qorilarga munosib keladi. Tilovat yo'nalishida birinchi bosqichda bitta ixtiyoriy qiroat, ikkinchisi esa hakamlar tomonidan ko'rsatilgan oyatlarni mushafdan o'qib berishlari talab qilingan edi. Ikkinchi bosqichda ixtiyoriy qiroat o'z o'rnida qoldi-ku, lekin hakamlar tomonidan beriladigan savol mushafning ikki joyidan bo'lishi
yo'lga qo'yildi. Bu ham o'sha ikkinchi bosqichga xos munosib holat edi. Endi uchinchi bosqichga kelganda tilovat yo'nalishida biroz o'zgarish qilishga to'g'ri keldi. Sababi avvalgi bosqichlarda tajriba shuni ko'rsatdiki, ko'pchilik qorilar, qoriyalar bir xil surani tayyorlab kelishgan. Ixtiyoriy qiroatdan o'qishda, masalan, ko'pchilik Ar-Rahman surasini, yana bir guruh kishilar Yasin surasining boshidan, yana bir guruh kishilar Taborakdan, Mulk surasidan, mana shunga o'xshash mashhur suralardan ko'pchilik o'qib berdi. Bu ham yaxshi, lekin biz musobaqaning respublika bosqichiga chiqqanimizda endi qorilarning, qoriyalarning qiroatlari takroriy bo'lishi uncha munosib kelmaydi. Ikkinchidan ko'p ishtirokchilar birinchi, ikkinchi bosqichda ixtiyoriy qiroat degan joyda ixtiyoriy qiroat shartini bajarishda qaysidir mashhur qorining qiroatini o'zlashtirib, o'shani tilovat qilib berib, shu bilan qatnashdi. Mayli, birinchi, ikkinchi bosqichda buni qabul qildik. Lekin endi uchinchi bosqichda saralangan qorilarning bu yakuniy bosqichida biz endi bunga jiddiy qarashimiz kerak bo'ldi. Shuning uchun ana o'shanday taqlidlarning oldini olish va takrorlarning oldini olish uchun ixtiyoriy qiroatda o'qiladigan oyatlarni biz o'zimiz bilet asosida tarqatdik. Mana yaqin kunda Ko'kcha masjidida qori qoriyalarga musobaqadan oldin musobaqaga tayyorgarlik ma'nosida mashg'ulot darslarini o'tdik. O'sha darslar yakunida tilovat yo'nalishi ishtirokchilariga musobaqada o'qib berishlari so'ralgan oyatlarni bilet asosida taqdim qildik. Endi o'sha qori qoriyalarimiz biletda chiqqan oyatlarni o'qishlari majburiy, o'zlari xohlagan joydan tayyorlab kelmaydilar va ana o'sha belgilangan miqdorda o'qidilar. O'zlari qo'shib yuborishlari ham durust emas, undan kam o'qishlari ham durust emas. Bu musobaqaning respublika bosqichini vaqt miqdorini tartibga solishimiz, nazorat qilishimiz uchun ham kerak. Shu bilan birga endi qori-qoriyalar mana shu biletdagi oyatlarni tilovat qilib tayyorlab kelganda o'z mahoratlarini haqiqiy ma'noda ko'rsata oladilar. Birovdan eshitib taqlid qilib o'zlashtirgan ohanglar, yana qaysidir qoridan olgan, demak, uslublar emas, o'zining uslubi, o'zining iqtidori, o'zining imkoniyatini namoyish etishga majbur bo'ladi va bu biz uchun, hakamlar uchun musobaqa g'olibini aniqlashda yordam beradi. Endi ularga agar mana shu mashhur suralardan boshqa joylardan o'zingizlar tanlab kelinglar desak qanday bo'lar edi deyilsa, unda ko'ngildagidek chiqmay qolardi. Nega desa, ko'p odam, ko'p qorilarimiz, qoriyalarimiz Qur'oni Karimning ma'nolarini yaxshi chuqur bilmaydi. Bu ochiq, aniq voqelik. Endi Qur'onning ma'nosini bilmagan odam Qur'ondan tilovat uchun biror joyni tanlaganda ma'noga nomunosib tanlab qo'yishi mumkin. Yoki o'zi bilmagan holatda iqtidoriga nomunosib joyni belgilab olib, keyin boshqa holatlarga sabab bo'lishi mumkin va bunda kimdir oson joyni tanlabdi, men qiyin joyni tanlab qo'ygan ekanman, yoki men qiyin joyni o'qisam ham o'rin olmadim deganga o'xshagan da'volar ham oldi olinadi. Chunki bu bilet orqali chiqqan savollar va biletga tanlangan oyatlarni bir-biriga mutanosib bo'lishini biz o'zimiz sinchkovlik bilan ko'rib chiqdik. Ya'ni uchlagan, duch kelgan oyatlardan olganimiz yo'q. Masalan, mashhur suralardan olmadik. Chunki birovga mashhur sura tushib qolib, ikkinchisiga tushmay qolsa, e'tiroz bo'lishi mumkin. Yana odatda qorilar halqa qilib o'qiydigan joylar bor. Ulardan ham olmadik. Nega desa, u hamma o'qiydigan joydan tushdi falonchiga. Menga hech kim o'qimagan joydan tushdi deyilmasin uchun. Shuning uchun odatda o'qiladigan, odatda ko'pchilik o'qib yuradigan suralardan yoki oyatlardan olmasdan ko'proq iste'molda qorilarimiz o'qimaydigan oyatlardan biz biletni tuzdik. Biletni tuzganda ham mana shu o'quvchining nafasi, ovozini ko'rsata olishi, nafasini qiynab qo'ymasligi uchun oyatlarning uzunligini ham bir-biriga mutanosib bo'lishiga e'tibor berdik. Qisqa-qisqa oyatlik
suralardan olinmadi ki, kimgadir mana shu bo'lib tushib qolsa, demak, boshqalar falonchiga tushgan suraning oyatlari juda qisqa edi deb e'tiroz bo'lib ko'ngilxonlik bo'lmasin deb buni ham oldi olindi. Xullas har tomonlama biletlardagi oyatlar bir-biriga o'xshash bo'lishi e'tiborga olindi. Endi qoriyalarimizga biz ana o'sha trening darsida qoidalarimizni tekshirish asnosida shunga amin bo'ldikki, ularga mushafdan ham savol bersak yaxshi bo'lar ekan. Chunki ba'zi bir ko'p qoriyalarimiz hali ixtiyoriy qiroatni talab qilingan darajada o'qish imkoniyatiga biroz hali bor ekan. Shuning uchun ularga bitta, demak, biz o'sha tanlangan biletlardagi oyatlarni o'qib berishlari, ikkinchisi mushafdan ham qarab o'qib berishlarini talab qilmoqchimiz. Mana shu asosiy o'zgarish qoriyalarimiz uchun, lekin uchinchi shart yo'q. Uchinchi shart yo'q. Ikkita shart bilan tilovat yo'nalishining shartlari adosiga yetadi. Qorlarimizga esa tilovat yo'nalishida o'sha oyatlarni uzunroq qilib berdik. Ayollarga qisqaroq bergan bo'lsak, erkaklarga ko'proq oyat berdik. Ana o'sha berilgan oyatlarni o'qishlari o'zi inshaalloh kifoya qiladi. Ularga qo'shimcha savol berish qasdi hozircha yo'q. Rahmat. Ma'lumki, boya o'zingiz aytib o'tganingizdek, ishtirokchilar qiroat jihatidan saralanishgan. Bu degani o'sha muborak bellashuv Xudo xohlasa yuqori saviyada o'tishi aniq. Inshaalloh. Qoraka, avvalgi hududlar va viloyatlar aro bosqichidagi qori va qoriyalarga beriladigan savollarga qo'shimcha holda umuman shartlarga o'zgartirish kiritilganmi? Masalan, tajviddan yoki ularning Qur'onning ma'nolaridan savollar ham qo'shilganmi yoki? Yaxshi savol. Yo'q, biz tajviddan ham savol qo'shmadik, Qur'on ma'nolaridan ham savol qo'shmadik. Chunki odatda Qur'on ma'nolari, Qur'on tafsirini Qur'on yodlash bilan birgalikda musobaqasi alohida yo'nalish bu shaklida o'tkazilishi dunyo tajribasida bor, xalqaro musobaqalar tajribasida. Bu yilcha u narsa, unaqa yo'nalish bizda yo'q. Shuning uchun ma'nolar haqida to'xtalmayapmiz va tajviddan savollarni ham berilmayaptiki, o'sha o'qilgan qiroatdagi tajviddan biz qorining ishtirokchining tajvidda qanchalar saviyaga ega ekanini aniqlab olishimiz imkoniyati bor. Shu uchun qo'shimcha savollarga o'tmayapmiz. Sizni bergan javobingizdan shunaqa savol tug'ilyapti hozir. Yoki bizdagi qori va qoriyalarimizda shu qo'shimcha savollarga javob berishga malaka yetmaydimi, tajribami? Endi tajvid ilmi bo'yicha olib qaralsa, ko'p qori qoriyalarimiz bu tajviddan beriladigan savollarga javob bera olishadi deb o'ylaymiz. Chunki bugungi tunov kungi darsda men bir qator sinab ham ko'rdim, ba'zi bir savollarni qorilarga berilganda, ayniqsa mana shu respublika bosqichiga chiqqan qori qoriyalarimizda tajvid borasida ancha yetarli bilim bor. To'liq hammasi bir tajvidni yaxshi bilishadi deya olmasak ham, tajvid borasida ularga savol bersangiz, javob beradigan darajada bilimlari bor inshaalloh. Lekin biz ularning amaliyotdagi holatlaridan qanoatlanib, ana o'shandan, demak, kerakli xulosani olishga ko'zimiz yetganidan bu savolni qo'shmaymiz. Vaqtni taqozosi ham shuni talab qiladi. Endi Qur'onning ma'nolarini aytish borasida esa albatta ko'p qoriyalarimizda bu borada malaka yetishmasligi bu ayni haqiqat. Lekin buni qo'shmaymizki, u alohida yo'nalish tarzida Alloh nasib qilsa keyingi yillarga, masalan, xalqimiz mana shunga tayyor bo'lganda joriy qilish mumkin uni. Tushunarli. Rahmat. Eshitishimizcha xalq orasidan chiqqan qori qoriyalarga O'zbekiston musulmonlar idorasi tasarrufidagi islom bilim yurtlaridagi g'olib bo'lgan talabalar qo'shib yuborilyapti. Ya'ni ular o'zaro bitta o'ringa bellashishar ekan. Shuningdek, yoshlar orasidagi farqlar ham olib tashlanyapti deb eshitdik. Nimaga bunday bo'ldi deb savol bermoqchi edik va yana qanaqa o'zgartirishlar bo'lyapti? Shu gaplar to'g'rimi? Ha, bu fikr bir qator chiqqandek bo'ldi. Ba'zi bir kishilar shunaqa taklifni ham aytishdi bizga. Ularning so'rovlari asosan
yo'nalishlar hisobga olsangiz, mana 18-25 yosh o'rtasidagi ishtirokchilar bitta yo'nalish, bitta aytaylik toifa ishtirokchilar bo'lsa, ikkinchi toifa ishtirokchilar 26-40 yoshdagilar, uchinchisi talabalar bo'lyapti mana. Talabalarning ichiga o'sha yangi ochilgan ilmiy markazlarimiz bor, prezidentimiz tashabbusi bilan ochilgan ilmiy markazlar, o'sha markazlarning o'quvchilari ham qo'shilyapti. Hammasi endi talab ilm hisobida bitta yo'nalish tarzida qabul qilingan. Bu ham xalqaro musobaqalarda qabul qilingan me'yor hisoblanadi. Shunday qilib musobaqada 3 ta yo'nalish, 3 ta demak ishtirokchilar 3 ta toifaga, 3 ta guruhga ajladi. 18-25 yosh o'rtasidagi ishtirokchilar, 26-40 yoshdagi ishtirokchilar va talabalar yo'nalishidagi ishtirokchilar. Ular avvalgi bosqichda har birlari uchun alohida 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin bor edi. Endi respublika bosqichida qanday bo'ladi? Respublikada 1-chi raqamli qori, 1-chi eng oliy o'rin egasi bo'lish kerak-ku. Degan mulohaza paydo bo'ldi. Ba'zilar taklif qildiki, hamma yo'nalishlarni birlashtirib yuborsak, hamma demak ishtirokchilar guruhlarini, yoshlarni chegarasini olib tashlasak, talabalarni qo'shib yuborsak, ana o'shanda o'shularning ichida eng birinchi o'rinni olgan odam oliy bo'ladi degan taklifni ham aytdi. Bu biroz noqulaylik keltirish tabiiy, chunki agar masalan bitta yo'nalishdagi qorilar, qoriyalar aytaylik o'rta yoshdagi ishtirokchilar ichida yaxshi qorilar ko'p. Ular 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni olib qo'ydi. Respublika bosqichida qanday bo'ladi? Yoshlardan g'olib yo'q bo'lib qoladi. Talabalardan g'olib yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun biz har uchala yo'nalishni o'z holicha respublikada ham o'tkazib, har bir yo'nalishning o'zida 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin sohiblarini belgilab, ularga diplomlar berish va ularning ichidan eng yuqori ball olganini ana o'sha oliy mukofot sohibi sifatida qabul qilishni taklif qildik. Men o'zim izlandim bu borada, izlanib mana shu eng ma'qul ekanini ko'rib, shu taklifni aytgandik. Ko'pchilikka ma'qul keldi va bu bilan ko'p noqulayliklar, ranjishlarning oldi olinadigan bo'ldi inshaalloh. Oliy mukofot, oliy darajali diplomga ega bo'lish uchun demak ishtirokchi eng yuqori ballga ega bo'lishi kerak shu yo'nalish bo'yicha. Masalan, hifz yo'nalishi bo'yicha erkaklar o'rtasida eng yuqori ballni yiqqan qori demak oliy mukofotga ega bo'ladi. Tilovat yo'nalishida bu oliy mukofot sovrinini qo'llamayapmiz, chunki tilovat yo'nalishida bu narsaga ehtiyoj yo'q deb bilamiz va asosiy hifz yo'nalishiga e'tibor berish va tilovat yo'nalishidagilar ham kelgusi yillar hifz yo'nalishiga harakat qilishlari umidida biz bu oliy o'rinni faqat hifz yo'nalishida qilsak degan qarorda turibmiz. Albatta ayollarimizga ham bo'ladi bunday yo'nalish va bunday mukofot. Shuni aytish kerakki, bu bunday masalan eng yuqori oliy o'rinni mana shu kabi turli yo'nalishdagi musobaqalarda joriy qilinishi avvalda boshqa musobaqalarda, xalqaro musobaqalarda, futbol sport va boshqa musobaqalarda tajribadan o'tgan. Buni ularning ajnabiylarining tilida Gran-Pri deyishadi. Gran-Pri usuli bo'yicha, ya'ni Gran-Pri mukofotini berish uchun musobaqaning hamma bosqichlarida to'plangan ballar yig'indisida eng yuqori baho yiqqan, ball yiqqan kishi oliy Gran-Pri sovriniga sazovor deb topiladi. Lekin bu yilcha biz uni o'zimizga xos suratda bu oliy mukofot sovrinini joriy qilishimizga to'g'ri keldi. Sababi avvalgi bosqichlardagi baholarni biz ko'pchilikka e'lon qilib ulgurmagandik. Endi ularni hozir hisob kitobini qilish biroz mashaqqatliroq. Shuning uchun biz respublika bosqichida eng yuqori ball yiqqan kishilarni, ball yiqqan hofiz Qur'onni mana o'sha eng oliy demak mukofotga sazovor deb topib mana shuni joriy qilmoqchimiz. Bu bilan musobaqa, bu yilgi O'zbekiston Qur'on musobaqasida ko'ngilxonliklar oldi olinishi barobarida bosqichlarda har bir yo'nalishlarda demak respublika bosqichi g'oliblari bo'ladi va shu bilan birga musobaqaning mantiqiy ilmiy asosda yuqori saviyada
bo'lishiga bu usul inshaalloh bir turtki bo'ladi, asos bo'ladi, sabab bo'ladi degan umiddamiz. Demak, o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi bo'ladi-da, undan tashqari oliy o'rin ham bo'ladi. O'sha undan tashqari oliy tabiiyki eng yuqori ball sohibi bo'lish kerak. Eng yuqori ball sohibi birinchi o'rinni, uchala birinchi o'rindan biridan chiqadi. Tushunarli. Taxminan endi, taxminan shunday bo'ladi. Endi bu Grand Prix usulini Qur'on musobaqasiga bizda qo'llanishini men xalqaro Qur'on musobaqalarida kuzatmaganman shaxsan o'zim, lekin boshqa musobaqalarda borligini ko'rib buni bunga kiritayapman, kiritayapmizki, bu bilan musobaqa Qur'on musobaqasini, bizdagi Qur'on musobaqasining saviyasini ana o'sha xalqaro musobaqalar me'yoriga olib chiqish. Mana shu maqsad ham bor va albatta bu ko'pchilik qabul qilgan narsa ko'pchilikka manzur bo'ladi inshaalloh. Ma'lumki, ayol-qizlarimiz musobaqada ishtirok etish jarayonida albatta o'zlariga xos bo'lgan ro'mol bilan, libos bilan ishtirok etishadi. Lekin ayrim hududlarda ba'zi odamlar ro'mol haqida muammo bo'lyapti degan gaplari quloqqa chalinib qolyapti. Siz buni qanday izohlaysiz? Biz mana butun respublika bo'yicha musobaqani erkak ayollar o'rtasida o'tkazdik. Musobaqa nizomida qaydlab qo'yilgan, musobaqada ishtirok etishda erkak ayollar teng huquqli deb belgilab qo'yilgan. Shunga ko'ra hamma hududda ayol-qizlarimiz o'rtasida musobaqa bo'ldi, ikki bosqichda, erkaklar bilan bir xilda. Hatto Andijonda ayollarning adadi erkaklarning adadidan ko'p bo'ldi. Masalan, erkak qorilarning ishtirokchilarining adadi 600 ga yetmadi, lekin ayollarning adadi 600 dan oshib ketdi. Xullas, biz musobaqa asnosida ayol-qizlarimiz ro'mollarga biror bir ta'ziq yo muammo bo'lganiga duch kelmadik, aksincha ularni nihoyat ehtirom bilan qabul qilib, ehtirom bilan kuzatilib, ular uchun barcha shart-sharoitlar yaratilganiga o'zimiz guvoh bo'ldik va albatta bu alhamdulillah bugungi kundagi yurtimizdagi ijobiy o'zgarishlar, yaxshiliklarning bir inkosi, uning bir ko'rinishi deb qabul qilsak to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Qora aka, mana o'tkaziladigan musobaqa, xudo xohlasa, tartib borasida fikringizni ham so'ramoqchi edik, qanaqa o'zgartirishlar bo'lyapti? Mana telefonga olish, kirish masalalari, masalan shu haqda ham izoh berib ketsangiz. Musobaqaning oldingi bosqichlarida deyarli hamma joyda ishtirokchilar kim birinchi kirib o'tirib olish mazmunida, demak, qatnashuvchilar musobaqada ishtirok etishdi. Ya'ni kim kelib joylashib o'tursa, o'sha joy uniki, boshqa kelganlar orqada sal nariroqda turib kuzatib bordilar. Endi bu yakuniy bosqichda o'ziga yarasha tartib-intizom bo'lishi lozim. Shuning uchun musobaqa zaliga maxsus taklifnoma bilet bilan kiritilishi tabiiy. Endi u yerda biz ko'proq ta'kidlamoqchimiz, mana shu agar shu videoni ko'radigan Qur'on muxlislari shuni mulohaza qilsalar yaxshi bo'lardi. Ayniqsa ayol-qizlarimizning musobaqalarida shu telefonga olishni bas qilish kerak. Negaki ayollar o'zini telefoniga olaveradi, lekin ularning telefonlaridagi olingan suratlar, video lavhalar keyin telefon aylanib ketishi mumkin va turli fitnalarga, ko'ngilxonliklarga sabab bo'lishi xavfi bor. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom mana shunga o'xshash holatdan qaytarganlar aytganlarki, ayol kishi o'zining eriga boshqa bir ayolni vasf qilmasin deganlar. Demak, vasf qilib gapirib bermasin dedilarmi? Suratlarini namoyish qilib tarqatish ham yaxshi holat bo'lmaydi. Mana shuni oldini olish uchun biz iltimos qilardik, ayol-qizlarimizning iffatlarini, ularning, demak, holatlarini hisobga olib maxsus kamerachi, suratchilar bo'ladi, ularning suratlari olgan lavhalari albatta ma'lum nazoratda bo'ladi, lekin xususiy ravishda telefonga olish, suratga olishlar bo'lmasa, bu ayni maqsadga muvofiq, shariatimizga yanada munosib va qadriyatlarimizga yana ham monand ish bo'ladi. Mustaqil ravishda telefonga olishga uncha ehtiyoj yo'q, sababi bu yil musobaqani bevosita jonli suratda
ikkinchi boshqa zallarda ham berish rejasi bor. Musobaqaning asosiy musobaqa o'tkazilayotgan zaldan tashqari boshqa bir binolarda, masjidlarda, masalan Toshkentdagi eng yirik masjidlarda, Hasimov minor masjidlarida katta monitor qo'yilib, musobaqani jonli suratda uzatib berishni rejalashtirilgan. Shu bilan birga viloyatlarga ham mana shu monitorlar qo'yilishi rejada bor. Ya'ni har bir viloyatdagi markaziy masjidlarda monitor qo'yiladida musobaqani bevosita onlayn tarzda uzatib beriladi va bu uchun televideniya xodimlarini jalb qilingan. Haligi jo'ngina telefonda emas, balki mutaxassis bir mutaxassislarning zamonaviy uskunalari orqali uzatib berish rejalashtirilib turilibdi. Rahmat. Shu savollarimizga javob berganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Alloh taolo ishlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Endi qalbingizda yana qanday so'zlaringiz yoki kechinmalaringiz bor? Iltimos biz bilan o'rtoqlashsangiz. Endi kechinmalar ko'p bo'ladi-ku, Qur'on musobaqasiga doirini aytadigan bo'lsak, bu yil ayol-qizlarimiz o'rtasidagi Qur'on musobaqalarini kuzatib, alhamdulillah juda ko'p jihatdan quvondik. Ya'ni ayol-qizlarimiz o'rtasida biz kutgandan ko'ra ko'proq hofizalar borligi. Mana hozir respublika bosqichiga 13 ta hofiza, Qur'on hofizasi chiqyapti, 13-14 ta. Demak, ana u endi saralangandan qolganlari bo'lar endi g'oliblar. Demak, yana bor 5-10 ta kamida hofiza, Qur'on hofizasi bo'lgan ayol-qizlarimiz bor. Ishtirok musobaqaga umuman ishtirok etmaganlari bor. Masalanda ana o'shalarni hisobga olsak, yurtimizda demak Qur'onni yod olgan hofiza ayollarimiz biz o'ylagandan ko'ra ko'proq ekan, bu albatta bizni mamnun qiladi. Shu bilan birga ayol qizlarimizda bugun Qur'onni o'rganishda, tajvidni o'rganishda, yana diniy bilimlarni o'rganishda ayrim qiyinchiliklar ham bor ekan. Biri oilaviy sharoit bo'lsa, yana ba'zi birlari boshqa sabablar. Buni ham kuzatib ko'rib turibmiz. Sababi ba'zi bir qoriyalarimiz, ishtirokchilarimiz Qur'on savolidan juda ham uzoqlashib ketgan. Ular juda ham chanqoq ayni vaqtda. Qanday qilib Qur'onni to'g'ri o'qisak bo'ladi, qanday qilib yaxshi o'rgansak bo'ladi degan inijda turibdilar. Mana shularning ehtiyojini qondiradigan, ularning talablariga javob beradigan qandaydir bir yaxshi yangilik sharoitlar bo'lishini Allohdan umid qilib so'raymiz. Ayol qizlar o'rtasida mutaxassislar kam ekan. Bizga masalan respublika musobaqasining mana kelgusi yillardagi rejalarini o'ylaydigan bo'lsak, Alloh nasib qilsa kelasi yillarga bu musobaqa davom etsa, endi bu yilgini singari 20 ta 30 ta odam bo'lib respublika aylanish bu ancha mashaqqatli ish bo'ladi. Bu yilgisini endi aylandik, alhamdulillah 2 marta aylanib chiqdik. Hamma shahar tumanlarga deyarli borib, viloyatlarga borib qatnashishga harakat qilindi. Lekin bu musobaqada mahalliy qorilar, mahalliy mutaxassislar juda ham zarur ekan. Masalan, har bir viloyatning o'zida yetakchi hofiz Qur'onlar, hakamlar bo'lish kerak. Ularning taqvolari, xolisliklari, bilimlari, tajribalari qoniqarli, namunali bo'lishi lozim. Xuddi shuningdek, ayniqsa ayol-qizlarimiz o'rtasida mana shunday mutaxassislar juda ham kam. Bulardan ham har bir viloyatda bo'lishini biz umid qilardik. O'zimcha reja qilib turibman, mana shu Qur'on hofizasi bo'lib yoki tilovat yo'nalishida yuqori ball bilan, yuqori baho bilan respublikaga chiqqan g'olibalarimizdan kelgusi yillarga hakamlar tayyorlasak, ular viloyatlardagi musobaqaning birinchi bosqichlari, saralash bosqichlarini o'tkazsa, misol uchun, keyin yakuniy viloyat bosqichiga masalan Toshkentdan vakil borsa kifoya bo'ladigan darajaga asta-sekin chiqib borishimiz kerak. Alloh o'zi ana o'sha kunlarga sog'omon hammamizni yetkazib, Qur'on Karimga yaxshi xizmatlarni nasib etsin. Ayol qizlarimizning Qur'onga mahorati borliklarining asosiy ahamiyati shundaki, ular uy bekalari. Ular farzandlariga o'qita oladilar, demak. Demak, ular kelgusida biz umid qilgan Buxoriy, Termiziylarni tarbiya qilishga imkoniyati bor kishilar hisoblanadi. Mana shundan quvonamiz. Chunki erkak kishi ming yaxshi ilm o'qigani bilan uyda ta'limga uncha shug'ullanolmay qolishi mumkin. Lekin ayol uyda farzandlari bilan doim u yuvib,
uyunu süpürüp süpürüp yürüp bala okutup, balasını okuta aladı. Üyüde şunçaki özünün üy işleri bilen aralaşıp yürüp ham, oralaşıp yürüp ham, ferzendiye Kur'an yadlatı aladı. Bana şu imkaniyetli ayarlarımız, barlı giden memnunumuz ve onların sefkin geyişini ümit kılıp Allah'tan sorup kalamız. Rahmet katakan. Mazmunli suhbatingiz uchun. Sizlarga ham rahmat. Mana shu ko'pchilikka aytmoqchi bo'lgan dir so'zlarimiz, qalbimizdagi gaplarimizni ko'pchilikka yetishida madadkor bo'lyapsizlar, sabab bo'lyapsizlar. Alloh ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. Amin. Rahmat.